Bismillahir-rahmanir-rahim. As Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər. Həftədəki mühüm xəbərlər proqramımızı kövrüşünlər qarşısında qərarlaşmışam. Mən Abdullah Yelvun. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2023-cü ilin 1-ci oktyabr, yüksənbə. Hər yüksənbekünətdə deyəndə bir həftə ərzində buлып ötən məlumatlarımız Şərq Türkistanla əlaqədar olsun və ya ki dünya gün tertibindəki ən mühim xəbərləri qısa analiz qan şəkildə hözrünüza sunub gətirə vətmiz. Qanunda qalsa bu həftədəki ang muhim xabarlarimiznin mavzusi ko'z yugurtib aldı bilən. İstanbulda Şərq sharq turkistondiki irqiy qirg'inchilikni to'nish turman temasida sürət ko'rgazmasi başlandı. Şərq Türkistan Milli birlik Şurası g'albiylik ayaqlaşdı. filippin tahdidga qaramay xitoyga jang e'lon qildi russiyani qurol bilan ta'minlagan xitoy shirkatlari qori tizimlikka kiruzildi va uyg'ur majburiy amigacheishliq uch xitoy shirkiti qori tiziika kiruzildi amerika sharqi turkistondagi ta'millas zanjiriga aloqador hujidini yndi yevropa ittifoqidagi o'n bir davlat huavey bilan juhnuskunlarni bayqut qildi tayvan tunj suv osti paraхodini dengizga quyib berib xitoyga hayvi ko'rsatdi va xitoy urimchida atalmish kishilik huquq taraqqiyot munbiri o'tkazdi mavzuli xabardirmiz bo'ldi bu aftada lekin oldi bilan birinchi

tajovuzchilarningi ishholiga qarshi har er, xil faoliyatlarni o'tkazayotgan bir kunda turibdimiz albatta bu jarayonda to ishhalati hozirgi kagha sanaqsiz sanab tutilonmaydigan tü qahramonlarimiz oji singillirimiz bu aziz vatan uchun qo'lidan kelgancha nurg'un pidakirliklarni ko'rsatib shahid bo'ldi va hali ham bu karvon hech qachon to'xtab qolmasdan davom qilyotadi tajovuzchilar kun sira hadirini eshib hozirgi keha mana bugun butun dunyoda nomi pur ketgan nomi chiqib irqiyqirg'inchilik 21 va yigirma birinchi asr mushu minut soatlarda buni anvakshi shaklda davom qilayotganligi har kuni har xil axborotlarda tilga ilinib turayotgan bir vaziyatdimi bu tajovuzchilar hali ham jinoyatini o'z ustiga olmasdan yana dunyoni aldash uchun butun kuch bilan tirikchonlik ko'rsatayotgan ta'dir tashvoqat qilayotgan bir vaziyatda turibimiz shuning e, uchun qo'limizdan e, kelgancha barlik e, harakatlarni qilish qanchalik bizning ustimizga tushgan iyg'ir bir cho'n vazifa ekanligini bilishimiz kerak va mshu aloqador bir video masalan Xitoyning o'zining e'lon qilgan ko'rinish bu xitoytaa bir ming to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yili o'ninhi o'n ikkinchi kuni gansudan sharq turkiston qarab tonki qismlari otliq piyoda lahalari kiyib kiriyotgan ko'rinishlar bo'aam urumchi kirgan vaqt o'z vaqtidaki xitoydan materiallarda dia deb ot va hozirgi urumchi kirganleiniit o'zni tashviqottashvi qilidi bu n yigirmanchi kuni urumchiga bosib kirgan ko'rinishlar bu nima degan ichinichliq ko'rinishlar nurg'un xalqimizni ba'zisini chiroylarida qayg'u alam bo'lsa ba'zisi chavoklar bilan usul o'ynab turib oldida bu sharoitni hozirlab bo'lgancha xitoy buyorga kirib bo'ancha xitoy o'zining kommunist uyadiki xalqimizni nurg'uni miniin yuvib tayyor qilib bo'lgan bir bosqich oldida shuning uchun bu bir ichinischliq bir bir tarix biz uchun e, mayli qandoq bo'lishidan qat'iy nazar bu tajovuzchilarni tinchlik e, bilan bunda qarshi elish bir ko'rinishi e, keyin bu yerda o'n uch kunya yettinchi kuni yani xitoy armiyasi va vatinimizniki milliy armiya birlikda bu yerda o'sha e, bir murosim o'tkazganligi o'n uch kun yan o'n yettinchi kuni atalmishja shu vaqtd hukumat bu Jallat Wang Jin, vatnimizniki qatliom qonxo'r va vojin va pind qatnashishi bilan mana shu murosimon uch kun o'n yettinchi kunham qirq to'qqizinchiyi bu kunda o'tkazilganlidan iborat bu o'chmas bir tarix shu vaqtdagi ko'rinishda sino bu mana shu yuzimizga surkalgan sharq turkiston xalqininki qalbiga o'chmas e, holatda surkalgan bu dag'ni yuyish uchun butun dunyodagi xalqimiz harakat qilyotidi vatinimizi xalqimiz o shaklda qurbonlik beryotidi demak bugun biz xabrimizni mshu yetmish to'rtinchi 74 ish haoliyatni yetmish to'rtinchi yilia istanbulda 3 kunlik boshlangan sharq e, turkistondiki irqiy qirg'inchilini tunish turman temisii hamsurat ko'rgazmasi liksiya qatarliq va mushrasm ko'rgazmasi qatarliq faoliyatlar e, o'tkazilgan uch kunlik faoliyat boshlandi yigirma to'qqizinchi sentyabrniki echilish e, ko'rinishi bu xalqaro sha turkiston tashkilotlar birligi turkiya insoniy yordam mafiy yoshlar milliy turk o'qugchilar birligi turkiya yoshlar tashkilotlar birligi arbaqan buartashqi savdo bilim markazi qatorli ko'plagan tashkilotlarning bizning tashkilotlarimiz bilan hamkorlashib turib birlikda uyushtirgan bir ko'rinish e, bu faoliyati sobiq parlament a'zosi bu ichilish faoliyati professor doktor jalil arboy biz u kunniki sentabr biz naq biz naqmaydon istiqlolda uni e, ko'rishinglarni umid qilamiz bu butun jarayonning hammasi bor man qisqa qıs, qisqa o'tib ketaman sharq e, turkiston xalqining jalal arboy shundan e, so'zildi sharq turkiston xalqining ahvolini bilish ununga ko'ngil bo'lishning jihodning bir turi ekanligini ilgari muqaddas davo ni yani, onaduli'a tarqatgan sharq turkiston xalqining bugun iyg'ir kulpat ichida sharq turkistonda xitoy tajovuzilar bilan kurash qilyotganliini ularga hamdamli bo'lish turkiya xalqining turkiya xalqini jihodi va mas'uliti ekanligini ta'kidladi orqada milliy turk o'qular birligi raisi tahsin bashariy so'z qilib Ayasofya jamiyasinin qayta echilishini sharq turkistonning fethi fathisi va quddusning fathisini bishord boiih ekanligiga chin kutib buninga ishongan holatda harakat qiliyotganligini o'zirni sharq turkiston davasini guvohchisi emas unda ha bunday ish bo'lytibdi deb dab qo'ydigan shunin shohid bo'g'ichisi emas balki da'vatchisi ekanligini bildirdi noi kuchlik so'z qildi yana xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligini raisi so'z qilib buyoqda borliq bu uchkunlik faoliyatga ham karlashgan butun tashkilotlarga

Şərq Türküstan xalqı üçün bir ümid çırğı boğanlığını. Şunu Türkiyədəki təşkilatların həmkarlığı ilə çox münbar təşkil edib Şərq Türküstan davasını Türkiyədə xalqar səviyyədə bütünlük metod və şəkillərlə təxmini gücəydiş üçün e, canlandırışa hərəkətə keçdik təkidini bəyəndiyin olduğunu söylədi Hidayətullah əfəndib. Xoş, arxadan Türkiyə İnsani Yardım Waqfı yaşlanış evləri müavin rəisi Muaz Taha Demirtaş, Ərbakan Waqfı İstanbul yaşlanış evləri rəisi Əmrət Özüm hər məsələnin sözünü e, anladığını chunki hammasini so'zini desam uzun bir faoliyat shu ismniilam deb o'tib ketaman unin keyindan yana istanbuldiki uni orqada istanbul musulmonlar kollektiv tashkiloti vakola ilhom ibrohim inglizcha so'z qildi orqadan sharq turkiston rayoni uchur ishxona bosh yetakchisi osmon nuriy dumanapan e, so'z qilib shu sharq turkiston maxsus sharq turkiston uchun uchur to'playdigan

lagirdi köygen için işler geçirmişlerini söyledi ve bu faaliyetin burun şu bu resim görgüsü yapmış taklidi kınlan öy e, aşu sınıfla onun yüz sınıfları ve şu lagirden açtı ki öyle hem mesela taklidi şekilde uğurlaştırılan bir de karabakayla. Yani Gülbahar Hanım Mişak kirip ziyaretçilerin hemmesini ekirip şu yöken ek Meydan'da bizim mandamında kıldı bütün ceryanı tutmuşturgan bir görünüş e, ve onu aldı demdi. mushu jazo lagerlarda o'tgan xitoydan oshkorlinib ketgan qorapoadishu lagerniki yosh qri butun shu qarindashirimizniki ko'rinishlari butun bu oloydi chong bezalgan hozirgachashu rasm ko'rgazmasi surat ko'rgazmasi masalasida an kuchlik bir shaklda kang ko'lamda bezalabir va shundaq shu sharq tur irqiy qirg'inchilik uchun seziman degan bir chaqiriq bilan tashkilotlar birligga bir qancha hafta burun e'lon qilganmiza bir oy burun bütün Türkiye'nin harika isteyelerden peyda e, ilah bilen muşu, zulüm için e, resim sizden ve de muşbaliyeti katlaştırır için sizden resimlerdi. Bu e, suretle resimlerini hem kör gezme kıldı bir yerde. Şundakla e, özümüzden milli örüp adet kıyım keçek, yemek içmeklerimizin tanıştırıldığı ayrım şeklimi şekil mu? E, körgezme şeklinde e, Ve başka e, kanallar Arab dünyasının kanalları AB, Tokuz, TVNet, İstiklal hem ve Nakh Meydanı'nın birinci günde bir vasıta takat yok. Kör gezme birinci ökte bir geçe. Yani bir gün keşkece. Eyle, bir gün namayış var onun üstüge kadarlık e, körülmelerimiz. Muşu haber deyin ki biz namayış meydanında bulumuz. Saat 11'de İstanbul'daki Hıhtay Konsulhanesi aldı da. kang ko'lamli namoyish axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazildi butun xalqimizni uyorga ham qatnashishini va fursat chiqirib e, bugun kashkishi davomham bu faoliyatgami bu ko'rgazmagami qatnashishini alohida tavsiya qilamiz ham turk do'stlarini ham birga olib birib e, bir bu yerda ziyorat qildirish bu xo'sh yana bir xaarimiz kelsak sharq turkiston milliy birlik shurasi g'albilik oyoqlashdi qadrli ko'rimalarimiz e, Bu xəbər məlumatda bu həftədəki ən möşəm xəbər. Ötən həftəlik xəbərimizdə qısqı bir şəkildə təunis turqunduq. Bu fəaliyyət hər il Xalq Qaraşərtürkistan Təşkilatları Birlik tərəfindən Dünya Şərq Türküstənlər Qeyrləşmə görüşü namında keçirilir. Bu il də 15-ci növbətlik ki bu il və Şərq Türküstan Milli Birlik Şurasının 6-cı növbətlik ki İstanbulda dairəti daha doğrusu belə dairəti Kankölemdə 30 dün köp devletin kəygən e, mihmallarının katını işi bilən 22. sin 25. sin təbirgi e, davamlaşıb naiti qalbilik e, ahırlaşdı. E, ki, elbette bütün bu faaliyette e, dünyanın arıqası şeylerdin kəygən təşkilat rəhbərləri ve Türkiye'de gönülüğün çoğun siyasetçilə bununki sözlərini, bu yada qılınan sözlərini birinci ikiliş gününün üçüncü kiyinden hem ayrım ayrım mütexessisler alımla her hıl temelada bizim vatanımız Şarkı Türkistan e, bugünkü ekval hala kılıç çağrıları nimilani kılıç gerek Hıhtay'ın küçü nadim nâke geçe hem mücahette nâit tefsili halette e, bu sözle e, kılındı sözlendi liksiyada elbette e, bununki birinci gündeki eşleşinin ki e, sözlendiği faaliyetlerini e, Türkiye'nin e, hükümet dairelerinin prezidentin muavin e, prezidentin ki meslekçilerden başka siyasi partilerden sözleri Arap dünyasının kendilerinin ki sözleri bu bulan hamlesini biz e, kanalımızda e, ayrım ayrım şekilde e, sınır şeklini koyduk. o nun keyin də davamlaşan bu nimlər bəzəri elan qılındı və elan qılılmaydı qaldır va digəndik. Ghalbilik şəkildə bizim dəvaimiz üçün və bundinkin kiyinki qılıdığı nurgun mühim fəaliyyətlərinki ulu besildi desək bu yerdə amma cariyanla nə təfصیلی halatı sözlünüb. Əlbəttə bu fəaliyyətnamə xalqımız üçün bu dəvaimiz üçün nürgün faydalanı əv keçildigənlıqını e, bilimiz və işinimiz və şü ruh bidən hər il 15-ci qıtım toxtumay bütün hər il heç qandaq toxtab qanmasdan davamlışı çox bir xalqaralıq yığındankı fəaliyyətinin ki bu əlbəttə asan bir iş emas və şü müzakirələ, şü məsləhətlə, şü fikrlə oturuğu qoyulğan şü yadı elinğan qərarlar əsasında dunyoning har qaysi joylariga tarqalgan xalqimiz va har qaysi tashkilotlarning mas'ullari shunia ko'ra harakat qilib bu harakat kunsuri kuchaii ko'rishimiz bilishimiz kerak hamda alloh bu yig'inni va ilinan qarorlarni hammasini ro'yobga chiqarishga vatinimizni ozodlik uchun qilib berishga muyassar qilishini allohni ata qilishini tilaymiz xo'sh filippin tahdidga qaramay xitoyga jang e'lon qildi belə də Filippin Xitay münasibətimə davamlı vəziyyətdə gətirib duruyan məsələlər və Xitayınki, yəni şu uçuqlıqı, nöməsliqi, təcavüzçülüyü səbəblik buluyan məsələlərimdir. Bu qədəm, hazır <laughs> məşu, yəni bir xəbəsinin soyuğunub Xitay quyvağan bu ağamçını kesib qılıb atkəndənkin CNN qanılı bu vəqe yuzbərgan rayonu ən yeni, yəni çaqmaq nöqtə nəait bir xəterlik bir rayon buv qaldı deyilən şəkildə təsvirlədiganımdı. Amerika xitaydan ibarət hmm. dərəcədən təşqira, dərəcənin təşqira çox dövlətlər tutuşuyatqan rayon buvgan Cənubi Xitay deyəndə 2023-cü il alışkin yerdə imzalanan kiçilişim Cənubi Xitay deyəndəki tağponluqnu özgərtdi. Filippindən bizə məlum oтkandi biz xəbərini bəddik. Amerika ordusiga 4 yeni baza quruşqa Filippinə ruxsat qıldı. Nə üçün? Xitoyning bu rayndagi tajovuzchiligi uchun va Amerikaning qurilgan bu ray bu bazlir nomi filippinni kuchaytidia filippin prezidenti shu vaqtda degan edi. bizni kuchaytidi bu har qachon xitoy bu rayonga hujum ujum qilishihunda tajovuhli xity buyerda Bizningki armiyamizni ham kuchaytidi bir qalqon bo'ldi degan shaklda ibo bidigan shu vaqtda. vashingtonni <laughs> janubiy deng'iz atrofida mudofaa qalıqını qurğanlıqı janubtiki avstraliyadan şimalda yaponiya və koreya nöqtəyəalğan bu liniya filippinin qatnışı ilə tamamlanganlıqı bildiriləndir və nəticədə amerika xitayını hər tərəfdən qoruşub alğanlıqı filippindəki tutbazı quruluş bilan xitay rejimi tələsik sudu qurğan süni arallarga nurgun hərbi bazı və ul əsləhədrini orlaşdırğan bolsunmız bizə məlum bolğandakı tayvan, vietnam, filippin, maleziya, piruniy qatarlıq

kisini bütün dünyaya elan qalandan ikən surətlər və videolarla bu yerdə Xitay içənəşib bununqa qatdıq aç çıxıb nəmiş qıldı desəm bu şü Xitay içnəmin vəmədən bu rayonu Xitay içnəmin işlətdir bəyanatda çalıvaqıb vəmədən Filippinlə təlaşlardakı hadisəyə münasibətlik məsələyə meydana gəlməsi haqqında ağahlandırdı və yığvağərçilikdən saqlınışın tövsiyə qılıb bildirildi hər daim qış səfsetlə

jbuni albattamon rossiyani qurol bilan ta'minlagan xitoy shirkatlari qoritizimlikka kiri uzildi albatta rossiya masalasi bunin keynida rossiyaning keynida xitoyning har turlik rossiyani boshidan boshlab yordam qiliyotganlii xilma xil hıl, dolatlar bilan e'lon qilinib keldi nurg'ula xabarlari sundiq sizlarga bu ekrandan bu mu? Yeni açıqan bir 25. sentabr Fransiya xalı qarar ediyorsa. Biden hükümeti 11 Xtay şirketi ve 5 Rusya şirketi yeni sodi imbargosu koyuqanım. Ne mümkün? Rusya'yı yardım kılgallı ki Rusya şirketleri. Ukrayna'yı tajavuz kılış için yardım kılgan şirketlerdi bula. Ee, şu an bulan iki şu. Rusya'yı Ukrayna'yı tajavuz kılış için bu ceza icra kılgan şirketlerin hamisi. E,

smti logikni o'z ichiga 9 to'qqiz shirkat ilgari qori tizimlikka kirgizilgan bo'lib mazkur shirkatlarni rossiyaning alo texnika markazi rossiya qurolli qism bosh shtabi qatorliq e, bu organlarni uchquchsiz bilan ta'minlaganliki ilgari surilgan val xabar qilishicha amirs nitrligi dushanba kuni xitoy rossiya va boshqa davlatlarnin yigirma sakkiz shirkitiga buni ichida albatta o'n bir xitoy shirkiti va bəş Rusiya şirkəti və başqa çətanın şirkətlərimə var. Cəmi 28 şirkətimdir. Bu qeydim çəkilən şirkətlər Xitayının Asiya-Tiniç Okean ölnə çəkilmiş şirkəti. Finlandiyadakı 3 şirkət, Germaniyadakı 1 şirkət, Rusiyadakı 4 şirkətni öz çəkdiyim. Demək, bu şəkildə də hazırgəcə ilgirim məsələn bu

uyg'ur majburiy amgaga ketisli uch xitoy sherikiqai tizimiga kirizdi orqa orqadan bo'libyotgan xitoyniki tugamas jinoyatlar amdi bu hozirgicha e, albatta amerika bu qonunni yo'l qo'ygan ekin majburiy amgakka qarishturish e, qonun yo'l qo'yilgan ekan biz ilr qai mayli kunli xabarimiz bo'lsin xabaiz bo'lsin e, buni davomidahur qanchilg'an qancha yuzlagan minglaanada shirkatlarniki mollarnin tutib qo'yinganligi jazo berilganligi degandek masallar davom qilyatdi yana uch shirkat qar bu kirgizildi Amerika vazni xabar berildi bu xabar amerika hukumati sayshanba kuni bayonot e'lon qilib uyg'urlarni majburiy amgaka seylish qatnashgan o'g'rinlar tizimnikiga yana xitoy shirkatini qo'shanii e'lon qildi bu harakatning asosli maqsadi amerik taminlash sanjiri ichidagi majburiy amgaki chetishliq barliq mahsulotlarni yo'qitish piloni bo'yicha bo'a qar tizimiga kirgizilgan bushiiki bo'lsa atalmish shinjon yanyan asosiy tuqumichilik chakik shirikda atalmish shintqumichilishiik va atalmis shin bu uch shirkat qar tizimga kirizilgan garchi amirika hukumati uyg'un majburiy amgakini kanun, cheklash qonu qonunni rasmiy ma'qullab amaliy ijro qilishni boshlagan bo'lsi mutlaq ko'p qism davlatlarni xitoyning sharq turkistondagi ri qirg'inchilik siyosatiga xususan majburiy amgak masalasiga e, bu jinoyatga sukut qilish yoki amaliy tadbir qo'llanmaslik sababli e, xitoyning xalqarodagi savdo harakatlarni to'salg'usiz davomlashtirishiga yo'l oechib beryotgani ilgari surilib kelyap hattoyaqindadam e, Tə, Müşo, boğan, e, qətnə, e, bir afta taxminan shu yigirma amerikada bo'lgan buqadim londonda va yana bir davlatda masalan shu butunlay nur orqaliqshu majburiy amgak masalasida xitoyga yordam bermanglar bu irqiyqirg'inchilik majburiy amgak mahsulotlari uyg'ur xalqini bostirilishiga sabab bo'lyapti degan shaklda ijtimoiy fikr vositlarida nyatda kang tarqalgan bir ko'rinishlari

yana bir tarafdan sharq turistondan chegaroq afzallikdan foydalanib majburiy amgak mahsulotini temir yo'l liniyasi orqaliq yevropa o'rta osiyo davlatlariga yetkizgan bu orqaliq osiyo transportini qimmat dengiz transportni osti bo'lishdak kamchiliklardi agiotiafzallikka erishib kelayotganlig ham xabarlarda bu til'a iinib kelo qadrli ko'rirmanlarimiz xo'sh amerika sharq turkistondagi ta'minlash zanjirga aloqador hujjetini yni bu yuqoridagi xabarimizga biroz munosibatlik xabar demak taminlas zanjiridiki nur'un masillayani xitayning yuchq echib turib buyerdan qutilishini oldini olish uchun amerika tashqi ishlar ministrligi 26. oltinchi sentabr yozin bayoni orqilib amerika uk ikki ming yigirma birinchi yil tarqatgan shingjang ta'minlash zanjiri sodi maslahatchilia hujjetini yangilangan nusxasini ilan kıldı. Yani. Taşkışlar Ministerliği'nin bayanatçısı Matthew Miller'dan bayanatı da bu yanlış tertibini Amerika Taşkışlar Ministerliği, Maliye Ministerliği, Suudi Ministerliği, Devlet Bihaterlik Ministerliği, Amerika Suudi Vekili Şihanesi ve e, Ministerliği birlikte tüzgürlükini bunun da ki maksat Hıhtay'dan Şarık Türkistan'da icra kılıp atan irki kırgancılık ve insaniyetki karşı cinayetke bu cinayetki karıştırış e, şundaklı mecburi emgekinin cinayet ispatıga kişilerin dikkatini tartış bildirdi hem sözde. yine <laughs> Amerika bütün hükümetler işçilik, hususi tarmaklar, iştibaktaşlarımız ve şiriklerimiz bilen yakındım maslaşıp, Hıhtay'ın ve ve başka kişilik hukuk tefsendikliği kılmışı olan mesuliyetini, devamlı sürüştü kılışını ilgili sürdü değilken. Amerika hükümeti Şincan Temirli Sencili Suudi Mesleki'deki hücretini 2020 yılı 1. İyul e'lon qilgan bo'lib ikki ming yigirma birinchi yil o'n uchinchi iyul qayta yanglagan sanoat va sada masalalari axborotining yanglangan nusxasida prezident bayden uyg'ur majburiy amlilikni cheklash qonunini imzolagandan keyinmi shariq turkiston haqida kishilik huquqdavomliq tarqalganligi til'a eylingan bo'lib ikki ming jo bayden amerikaning ikki palatasi tarafidan birdek ma'qullangan uyg'ur majburiy amiikni cheklash qonunni imzolagan va ikki ming yigirma ikkinchi yili yigirma birinchi iyun rasmiy ijro qilinishga boshlagan edi demak bu shaklda chingitqan holatda bu xitoyga bo'lgan besmni buni lekin yana o'ziningi amerika ittifoqdashliri xususiy shirkatlari hammasi bilan birlashib turib bu besmni kuchaytitishga chaqirdi kuhayi bildird xo'sh yana bir xabarimizga kelsak yevropa ittifoqidagi o'n bir davlat huavey bilan jo'ngshin uskunalarini bayqut qildi demak davlatlarni sonih uh, haveyniki va hoshn mahsulotlariniki butun shu davlatlarga uh, ko'rsatotan bularniki xitoy kommunist rejimi bilan qandaq aloqasi borligi ashkorlangan sir nurg'un davlatlar diqqat nurg'un tadbirlarni elooadi ammo uxlayotganlar yana xitoyga ishonyotganlar xitoynig yeishidan tulkiliidan yaxshi deb qaraydiganlar yoki u u yoki bu manfaatlari uchun sukut qilayotganlar buningki tadbir amma xalni pushaymonini hamon bir kun olach chunki xitoyni bildial xitoynin qandaq maxluq ekanliginiiqizo'n bir davlat ya'ni yevropa ittifoqini bas bexatarligiga kafolatli qilish uchun hoviy va junin shirkati uskunlarini boyqut qildi yigirma to'qqizinchi xabar e, bu xitoynin xatirni kun surtunib kettgan davlatlarning tizimnikigana o'n 11 davlatning qo'shilganligi yevropa e, davlatlaridagi texnik shirkatlari xitoyning haviy shirkati bilan juuskunlarni boyqut qilishga qo'shilgan shu davlatdagi shirkatlarning nomi ham chunki davlatlar hukumatlar chaqiriq qold chunki nurcho shirkatlar tüzgen uyardı ittifaklar, kilişimler buldu. Bunu çakırık kılıp, ahir, hükümet hükümet de başta hükümet dairlerdi. Ben bana Hükümet özünün ki, devletle dairlerdi, şilişin başta. Kinem daha bunu bağlan sırrı bunun çekleş dairesini kina ait Haber dediklerinde daha bu devletlerdeki şirketler mi <laughs> koşulgan <laughs> bu Huawei-nin Çin şəhərində məhsullarının ÖSK-də də işlədilməsi haqqında. Xəbərdə qeyd olunacaq ki, Germaniya aldın qapdı şirkətlərdən Huawei uskullarının işlədilməsinin çəkilməş və ya çəkilməsin tələb qılışğı təyarlanğanlıqını etdiqan. Bu il 6-cı yerdə Avropa İttifaqının içki bazar əmaldarı, Tərli Briton, Tıxımı köp Avropa dövlətlərindən bu 2 Xitay şirkətinin uskullarını boyqut qılıb məhsullarının Avropa İttifaqının 5-ci teleqraf torunda işlədilməməsi üçün qapalatlı qılışğı çağırdı. bildirilishica hozirga qadar angliya estoniya daniya fransiya germaniya italiya latviya litvaniya portugaliya ruminiya va shvetsiya qatorliq o'n bir davlat xitoyning huave bilan j sherii uskunlarini bayqut qilishga qatnashgan shundaq qilib ikki ming yigirmanchi yili angliya huavega o'xshash yuqori bexatarlik xavfi bor deb qaralgan ta'minl angliyaning to'rig'iga kirishini cheklashni qaror qilgan edi o'tanyili angliya haviy mahsulotlarini angliya to'g'ridan chiqirib o'ish muddatini uzartib ikki ming yigirma uchinchi yilni oxirigacha to'ri sohasidan butunlay qog'lab chiqarish uchun qo'glab chiqga qaror qildi muddatni biroz uzartib ikki ming yigirma uchinchiy bu yil oxirigacha tugatsanmi tugatsa tugatmasanmi tugutsa degandek tayvan tungi suv osti paroxodini dengizga quyib berib xitoyga hayvi ko'rsatdi xitoy butun

qat'i başarmaymız dep bu şunun en yargın ifadəsi bolsa gerek ee, def, bu kadim e, ki Tayvan Xitayğa hayvi ve və təhdid seliş üçün Xitayğa yol qoyğan bu yerlik müdafiə sənayetini gücəyitimiz yol qoyğan bu gücləndiriş planı dairəsində tunju suası paraqotunu e, deyənizə qoyub birib sınaq qilish üçün deyənizə qoyub verish mürasimədə Tayvan prezidenti Tsai ing bu yerdə söz qılıb. nima nimada dei desak shu e, kaushon kashyonda o'tkazilgan port shahri o'tkazilgan haykun nomliq e, dengiz su osti пароходi buni o'tkіzgaн shu marosimda qilgan so'zida tayvanning e, xitoyga bosh agmaydi bildirdi biz aslo bosh agmaymiz s mrim с yan tarix bu kunni mangu asti saqlaydi yerlik su osti paraход yasash o'yi ilgari mumkin bo'lmaydigan ishda işte qaralgan edi ammo bugun ko'z oldimizda biz lohiyligan va ishlab chiqargan suv osti paroxodi oldimizda turibdi bu bizning tayvanni qo'gdash irodamizning eniq isbodisidir degan shaklda so'z qildihamd harbiy amaldorlarning so'ziga asoslanganda bir milliard besh yuz qirq million dollarlik dizel elektrlik suv osti paroхоi har xil sinoqlardan o'tib ikki ming yigirma to'rtinchi yilning bu suv osti parohodida amerika mudofaya sherikti lokhed martinniki jang sistemasi o'rnitilgan vashun amerika yasagan bos bombalar bilan qurallandirildi ham xabarda berildi xo'sh yana bir xabarimiz huquq taraqqiyot bu sözünü numus kınmayı diyalaydı da Yani kişilik hukukun söz kılalaydı numussuzla. Dünyadaki en tecavüz ki, en ahlaksız, ne mi desek buldu o Yani kişilik hukuk, insani hukuk deydiğen nesne böyle zerdisi bu mağda. Bunu dünyaya numussuzlaşa yüzü çimildim aslında ilan Ve en köp e, ustidan besin bo'layotgan va zulmni eng ko'p elib bogan biz nabatiimizni markaziy sharq turkistonda urimchida otkzd ilgari qancha qadim o'tkazgandek xo'sh bugun yana buni yigirma yettinchi sentyabr o'tkizdi bu bu faoliyatini bumunbarni tashkillab atalmish shinjon kishilik qu taraqqiyot munbria yani. shu so'zlarg qaraydi to'g'rida -e berilgan bu xabar sharq turkistonning urimchi pedagogika universitetida atalmish shinjon kishilik o'qishlar taraqqiyot munbiri o'tkazgan bo'lib munbarga xitoy ijtimoiy fanlar akademiyasi xitoy xalq universiteti nanjing universiteti qatorli ijtimoiy fan apparatlari sharq turistonni ishchi sirtidkioiy maktablardaki alohida tadqiqot sohasidagi o'n ikki nafar atalmish mutaxassislar burga qatnashibniadedi su har millat amma yangi texnikalarni egilib shu iboralarga qaraydi insonniki Yoksa eleştirdi bu ibadetle, bu sözle. Her millet amma yeni teknikilerini ilgilip, korsak duyguluştun, yakıştamak ilişkişe, kimi bütün buluştun, çıraylık ki ilişkişe, işe karavuslu yol yürüştün, zamanevi katnaş kurallarda yol yürüşkişe, turmuş şeraitin üzlüksüz yakışıldı. Vay numusuzla ya. Yahu sen, ki körünüş, sen kancılık milletten ya, kandak mahluklardan sen ya. Ya sen de, körünün, sen ya. Sen yani. ya sen de medeniyet, axloq deydigan bir <laughs> narsa bormi <laughs> bormikin <laughs> san degan o'zingni putini yuvg'an paskini suv bilan yuzingni yuvdigan yo hay xudoyim ya robbim ya shu so'zlarga qarab o'qisa insonnig ko'nglida shida bu so'zlarni ha bizniman shunda qisa maniviylashti xitoy ijtimoiy fanlar akademiyasi xitoy chegara rayon <laughs> tadqiqot o'rnininki tadqiqotchisi shu n atalmisho

Birləşmiş Dövlətə Təşkilatı Şilik Hüquq Kiğnəşidiki Şərq Türküstanğa Alaqidir Məsələlər toğrusu səfəsətlərini bayan qılıb. Ya yani, ayadı buluyan bütün besimlər onu tilğanmasın. Özünün səfəsətini bayan qıldı. Mən on təraqqi qıldım, məni qıldım uvidib. Bun birdə 12-ki atılmış mütaqəs aqaqdın Şinjondakı qarşı millətlər bərabər ixtiyari öz aldığı ərkin qadr-qimmat bilan əmgə qılıvatdı bular. Şinjonda məcburi əmgək, əmgək yox. Taşkı küçükler Hıhtay'ını körenmey, Hıhtay'ı çiğdiyemmey. Anı kıp manı kıp gitti. Ya şuna mutsuzluk ne? Bu sefsetlerini insan, yani zerliklik insani tuygu boğan mahlukla bunu devatka vakti de biraz titrep deyiş gerek, diyenmesli gerek aslında. İnsanlık bursa buladı. Bu nesim bulmak aşka? Hıcıl bulmayı bunu tekrar tekrar milyon katın bunu diyeleydi o. besim ve muşu, ürümçü bu yığınla ötküzüdü. qara paqaydı bütün safsatlar bilan davomli o'liq yig'inda bu safsatlarni toxtamay sotadigan va chatalladigam mə, bu shilning ichida biz qancha o'lligan qitim sunduq. Hali uni ochib paqadun, hali buni ochib paqadun chataldiki u bu yig'inlar ochib, o'sha yolg'onning guvohliq bərgüs paqadun, vatanning ichidagi yolg'onning guvohliq bərgüs paqadun, uni siniga elib montaj qilib, kirishtirib, un dunyog'i bevnas qippaq edam. Qimmig'ini qammayadim, hech qaysi ahmida va shu shveysariyada echilayotgan bir yig'inda tulqun esa aaniduny raisi uning bir videosi bor yiind san odam bo'lsang agarda zarlichilik bir vijdoning bo'lsa ma ko'rinishniki maalan mushuni talash tartishlarniki o'zingni xiining safsatiini va uy'urnin qilgan sө'zina san agarda zarlichilik o'zingni yani mard olsan maydonin uchqi olsa o'zingni ansirmasan o'zingni haq ekanligini da'vo qilsan mushlaii bergin ochi xalqingga na xalqingga berolmaysan buni o'zanni xalqiga na sharq turkiston xalqi buni ko'rolmaydi ichyotgan ko'rsinma sanga talash tarlishdan bo'layotgan gaplarni san buni qilomaysank miyaga o'zinni chaparmanlarni yo'llaysan miyada normal

ya'ni uni biroz ikki minut bir ikki uch minut so'z berilgan bo'lishi mumkin odamga ikki uch minut so'zgucha xitoy bu darajada um va bu so'zlarni misala chet alda bo'layotgan arkin e, axborotniki axborotda tila n so'zlarni arkin holatda xalqim qora bo'lsin degan shaklda o'tir chunki o'zi jinoyatchi o'zi o'g'ri o'zi tajovuzchi Buna halkım körüp bozma, bu hakikatini düşünüp, a, çünkü öz halkı körsüm hakikatini düşünüp kaldı. Bunu fütülle yiyip şey Devamlı özünün sepsetisini seçiş gerek. Bu şekilde devam kılıyor. Demek ki, kadirli görmelerimiz, hayvallerimizden müşahede ankarlaştırsak, ah, küreş devam kılıyor. Hıhtaya bir yıl atkan nurgun cezalı mı, akakıdın bir yıl atkan. Ve ıı, hiçbir şekilde umidsizlik yo'q xitoyniki bu qadar beshamligi ko'kamiligi butun dunyodaki zarlichilik inson tuyg'usi bo'lgan insonlarni nafratlantirayotgan bir sharoitdi yagi bi isl ia hun ham emas normal bir insonni xitoynin qilyotgan beshamligidan nafratlanib qanday bir millat bu deoan shaklga kap bo'ldi shunday bir vaziyatda xitoy yana beshamlikini qilib hech qanday sh keodiku bu kurash mana shunday davom qildi chuqim biz g'alba qilamiz oqibatda hech bir shaklda umidsizlik tushkurlik yo'q oxirgi g'alba yana shu sharq turkiston xalqiga bizlarga mansub inshaalloh bu umid bilan ruh bilan alloh umr barsi atiki habrimizda habrimiz ko'rishgucha hafta oxirida a qabrimizda ko'rishgucha omon bo'g'aysizlar السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته